Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, qadrli kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan yana har doimgidek aviakassa aviasirxonasi bo'lsa, dokumenti yo'qlarni ham, dokumenti borlarni ham chiroyli qilib o'tkazishga harakat qilyapmiz aviakassa surxon xizmatingizda. Hozir esa opamizni o'zidan, opamiz, ikkita akamiz bor. Assalomu alaykum, opajon. Aviakassa surxon ishonchlimikan? Ishonchli ekan. Dokumentlar qanday? O'zlari kutib olishdimi? O'zlari kutib olishdi, o'zlari. Aytgan gaplarida turishdimi? O'sha Telegramdagi aytilgan gaplar bo'yicha hammasi, ha? Rahmat. Aha. Assalomu alaykum, aka. Bu yoqda dokument класс. Nima gap, брат im? Muammo yo'qmi? Чётко mi? Joyida. Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Hormang. Endi syurprizda ham endi iloji yo'q. Video hammasi o'zniki reklama show bilan. Uydagilar hammasi ko'rib bo'ldik. Qaytdi, чётко mi? Muammo yo'qmi? Nasib bo'lsa, chiroyli holatda o'tkazib oldik. Aziz yurtdoshlar, bemalol telefon qilaverasiz. Aviakassa Surxon xizmatingizda telefonlashgan holatda borasiz. Opam pasportini berasiz. Chiroyli qilib o'tkazib qo'yishga harakat qilamiz. Telefonlashgan holatda kelaverasiz aviakassa Surxon xizmatingizda.